Har payshanba kuni Jizzax viloyatining barcha shahar va tumanlarida ichki ishlar organlari, sohaviy xizmatlari xodimlari, profilaktika inspektorlarining jamoat tartibini saqlash bo'yicha yordamchilari, fidokor yoshlar otryadlari hamda davlat va jamoat tashkilotlari vakillari ishtirokida yig'ilishlar o'tkazilib, hafta davomida qilinishi lozim bo'lgan vazifalar belgilab olinmoqda. Xususan, gavjum ko'chalar, ko'p qavatli uylarga ega mahallalar, shuningdek bo'sh turgan binolar, aholiga xizmat ko'rsatadigan tungi shoqobchilar, jinoyatga moyil shaxslar to'planishi mumkin bo'lgan joylarni ko'zdan kechirish, patrullik yo'nalishlarida nazoratni oshirish choralari ko'rilyapti. Aytish joizki, huquqbuzarliklarning barvaqt oldini olishga qaratilgan bu kabi tadbirlar joriy yilning yanvar oyidan boshlab kuchaytirilgan tartibda o'tkazilmoqda. Bu jarayonda muqaddam sudlanganlar, probatsiya nazorati ostiga olinganlar, notinch oilalar, ichkilikka ruju qo'yganlar, jinoyatchilikka moyil shaxslarga alohida e'tibor qaratilyapti. Xuddi shunday spirtli ichimliklar noqonuniy savdosining oldini olish, yong'in va texnika xavfsizligi qoidalariga amal qilinishini ta'minlash hamda is gazdan zaharlanishning oldini olishga oid targ'ibot va nazorat tartibi rejali asosda uyushtirilmoqda. O'quv muassasalarida davomatni ta'minlash maqsadida jinoyatchilik nazoratini kuchaytirish choralari ko'rilib, farzandlari darsga qatnashmayotgan ota-onalar bilan profilaktik suhbatlar uyushtirilyapti. Ma'lumot o'rnida aytish kerakki, yil boshidan buyon o'tkazib kelinayotgan davomat tadbirlari jarayonida turli sabablar bilan darslarga qatnashmayotgan 66 nafar o'quvchi ta'limga qaytarilgan. O'tkazilayotgan tadbirlar davomida 172 nafar huquqbuzarlik sodir etgan shaxslar aniqlanib, ularga nisbatan qonuniy choralar ko'rish ta'minlandi. Bundan tashqari hafta davomida sodir etilgan jinoyatlar keng jamoatchilik ishtirokida muhokama etilib, 3 ta sayyor sudlar o'tkazildi. Bu tadbirlar davomida jinoyatlarning kelib chiqish sabablari va omillari tahlil qilindi va huquqbuzarliklarning oldini olish bo'yicha tegishli choralar belgilandi. Shuningdek, 566 nafar jinoyat qilishga moyil ichki ishlar organlarida profilaktik hisobda turuvchi shaxslarning xonadonlariga va ish joylariga mahalla faollari bilan birgalikda xonadonlarga borilib, profilakt tadbirlar amalga oshirildi. Spirtli ichimlikka ruju qo'ygan 8 nafar shaxslar narkologiya dispanseriga davolanish maqsadida yotqizildi. Shu bilan birgalikda ajrim yoqasiga kelib qolgan oilalarni yarashtirish maqsadida sektor rahbarlari, mas'ullar ishtirokida yarashtirish choralari ko'rildi. Jumladan, G'allaro'l tumanida o'tkazilgan tadbirda 3 ta yosh oila yarashtirildi. Bu kabi tadbirlar obod va xavfsiz mahalla mezoni asosida uzluksiz tashkil etib boriladi. Xuddi shunday tig'iz paytlarda gavjum ko'chalar, o'quv muassasalari to'g'risidagi yo'llarda yo'l patrul xizmati xodimlarining kuchaytirilgan navbatchiligi tashkil qilinmoqda. O'quv muassasalarida piyodalar ishtirokidagi ko'ngilsiz hodisalarning oldini olish nuqtai nazaridan targ'ibot tadbirlari o'tkazilmoqda. Shuningdek, fevral oyida viloyatning barcha hududlarida diqqat piyoda 10 kunligi uyushtirildi. Payshanba huquqbuzarliklar profilaktikasi kuni tadbirlari davomida notinch oilalar, ichkilikka ruju qo'yganlar, ijtimoiy ko'makka muhtoj oilalarga psixologik va moddiy yordam ko'rsatish choralari belgilanayotir. Ayni shu maqsadda Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi tomonidan huquqiy psixologik yordam va reabilitatsiya etish sayyor avtobusi faoliyati yo'lga qo'yilgan.